Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari va bizning kanalimizning kam sonli obunachilari. Bugun sizlarga Markaziy Osiyoning eng iste'dodli charm to'p ustalari haqida ma'lumot berishga qaror qildik. Demak, boshladik azizlar. Abduvohid Ne'matov nafaqat Markaziy Osiyoning, balkim Osiyo qit'asining eng iste'dodli darvozabonlari qatorida qayd etiladi. Endigina 19 yoshni qarshi olgan Abduvohid O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida debyut qilishga ham ulgurgan. Hozirgi kunda kiper Nasaf klubi darvozaboni hisoblanadi. Agar darvozabon o'z ustida ishlashdan to'xtamasa, yaqin yillarda O'zbekiston milliy terma jamoamizning asosiy darvozaboniga aylanadi. Jasurbek Yakubov. Ko'pchilik uchun bu nom notanish bo'lishi mumkin, ammo uni vodiyda juda yaxshi tanishadi va qanday potensialga ega ekanligini bilishadi. Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi Jasurbek hozirgi kunda Qo'qon 1912 klubi a'zosi hisoblanadi. Oldingi mavsum bir qancha muhim uchrashuvlarda qatnashgan Jasurbek bu mavsum faqat bir o'yinda maydonda ko'rinish berdi. Toshkentning Lokomotiv klubi ustidan qozonilgan g'alabada Jasurbek o'yinni to'liq o'tkazdi va ishonch bilan harakat qildi. Oston O'runov barchani hayratga solayotgan Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi Namanganning Navbahor klubi safiga borib qo'shilgandan so'ng u o'zini qanday yuqori darajada to'p sura olishini barchaga ko'rsatdi va isbotladi. O'zi uchun futbolchilik faoliyatida yangi sahifa ocha oldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Navbahor bilan yuqori o'rinlarni zabt etgan Oston keyinchalik Toshkentning Lokomotiv klubiga borib qo'shildi va u yerdan Rossiyaning Ufa klubiga transfer bo'ldi. Va yarim mavsumning o'zida Moskvaning Spartak klubi seleksionerlari e'tiborini tortdi va yakunda Spartak klubi safini to'ldirdi. Hozirda futbolchi zaxiradan maydonga tushmoqda, ya'ni adaptatsiya jarayonini o'tkazmoqda va bu jarayon Oston uchun ancha muvaffaqiyatli o'tmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Hattoki O'runov o'z hisobiga gol ham yozdirib qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Va shuni ham aytish kerakki, Oston O'runov O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida hozirgacha 3 o'yinda ishtirok etishga ham ulgurgan. Jasur Jaloliddinov. Dunyoga mashhur The Guardian nashri tomonidan 2002-yilda tavallud topgan dunyoning eng kuchli 50 charm to'p ustalari qatorida e'tirof etilgan 2019-yilda O'zbekistonning eng kuchli yosh futbolchi nominatsiyasida g'olib bo'lgan Bunyodkor klubi tarbiyalanuvchisi Jasur Jaloliddinov hozirda o'zining ajoyib o'yini evaziga Moskvaning Lokomotiv klubi a'zosiga aylandi. Hozirgi kunga kelib yosh bo'lishiga qaramay Jasur O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida debyut qilishga ham ulgurgan. Hojimat Erkinov. Huquqiy jihatdan Paxtakorga tegishli bo'lgan Hojimat bu mavsumda ijara asosida Olmaliqning AGMK klubida to'p surdi va ko'pchilikda juda iliq taassurot qoldirdi. O'zining tezkor harakatlari evaziga himoyachilarni shoshirib qo'yadigan Hojimat endigina 19 yoshda va terma jamoamiz tarkibida debyut o'yinini o'tkazishga ham ulgurdi. Shahboz Umarov. Ko'pchilik uchun avvaliga notanish bo'lgan, ammo hozirga kelib barcha tanib ulgurgan O'zbekistonda qadrlanmagan iste'dod egasi. Bu mavsum Belarusiyada Energetik BGU klubida porlab chiqdi va nimalarga qodir ekanligini barchaga isbotladi. Va yakunda Belarusiyaning eng nomdor gigant jamoasi Batey Borisov klubi bilan shartnoma imzoladi. Shahboz hali milliy terma jamoamiz tarkibida maydonga tushmagan. Guljigit Alikulov. Futbol sirlarini Dardoy klubida o'zlashtirgan Alikulov keyinchalik Turkiyaning mashhur klubi Antalya Sport klubiga borib qo'shiladi va u yerda olgan bilimlarini yanada mustahkamlab yurti Qirg'izistonga qaytadi va Olg'a Bishkek tarkibiga qo'shiladi. Ajoyib o'yini yuqori texnikasi evaziga Belarusiya klubi Neman Grobnoga transfer bo'ladi va u yerdan Qozog'iston futboli yetakchisi Olmaotaning Qayrat klubiga borib qo'shiladi. Qozog'iston chempionatida esa Guljigit o'zining nimalarga qodir ekanligi va qanday potensialga ega ekanligini ko'rsatmoqda. Hattoki Andrey Arshavin uning kelajagi porloq ekanligini ta'kidlab o'tdi. Hozirda Guljigit Alikulov Qirg'iziston terma jamoasi tarkibida 6 o'yinda maydonga tushib, 2 gol kiritishga ham muvaffaq bo'lgan. O'z yosh toifasida Osiyoning eng kuchli futbolchilari qatoridan joy egalladi. Shahram Samiyev. Dushanbening CSKA klubi tarbiyalanuvchisi Samiyev o'zining ajoyib o'yinlari bilan Tojikiston futboli yetakchi Istiqlol klubi vakillari nazariga tushdi va u yerda ham yo'qolib qolmadi. Keyinchalik Qozonning Rubin klubi tarkibiga borib qo'shildi va yoshlar jamoasida yomon o'ynamadi va Moldovaning gigant jamoasi Sherif klubi bilan shartnoma imzoladi va klubini ijaraga Moldovaning Avtodinamo klubi safiga berib yubordi. Shahram Samiyev 19 yoshda bo'lishiga qaramay Tojikiston terma jamoasi tarkibida 3 uchrashuvda maydonga tushishga ham ulgurgan.
Muhriddin Hassanov. Dunyoga mashhur The Guardian nashri tomonidan 2002 yilda tavallud topgan, dunyoning eng kuchli 50 ta charm to'p ustalari qatorida e'tirof etilgan tojikistonlik darvozabon Muhriddin Hassanov, agar shu tezda rivojlanishda mehnat qilishdan to'xtamasa, yaqin yillarda uni Yevropa yashil maydonlarida uchratamiz. Hozirgi kunga kelib, Parvoz klubi tarbiyalanuvchisi Muhriddin Hassanov Xo'jand klubi darvozasini qo'riqlamoqda. Ehson Paxsanbek, Tojikiston futboli vunderkindi. Istiqlol klubi tarbiyalanuvchisi Ehson Paxsanbek bir muncha vaqt oralig'ida Tojikistonning Barchi klubida ijara asosida to'p tepdi. Barchi klubida ajoyib o'yinidan keyin Istiqlol klubi darhol uni asosiy jamoa o'yinchisiga aylantirdi va u oz muddatda jamoa yetakchisiga aylandi. Ehson yosh bo'lishiga qaramay Tojikiston terma jamoasi tarkibida 20 o'yinda ishtirok etdi. Hozirda Ehson O'zbekistonning Navbahor klubi a'zosi. Agar u o'zini ko'rsata olsa, Navbahor unga ajoyib trampolin vazifasini o'tab berishi mumkin. Har holda hozirgi kunda O'zbekiston chempionatiga qiziqish keskin oshgan deya olamiz. Najim Haydari. Gollandiyaning Excelsior klubi tarbiyalanuvchisi Najim Haydari Afg'oniston terma jamoasi a'zosi. 20 yoshda bo'lishiga qaramay terma jamoaning 4 uchrashuvda maydonga tushdi. Agar uning o'yinini zimdan kuzatar ekansiz, Gollandiya futbolida tarbiyalanganini fahmlash qiyin emas. Markaziy himoyachi bo'lishiga qaramay, Haydari maydonni yaxshi ko'ra oladi va ajoyib pas bera oladi. Hozirga kelib, Najim Haydari Gollandiyaning Den Bosch klubi 21 yoshgacha bo'lgan yoshlar jamoasida to'p suradi. Farid Sa'dat Afg'oniston futbolida yetishib chiqayotgan yana bir iste'dod egasi Finlandiya chempionati to'p surmoqda. Agar uning maydondagi harakatlariga e'tibor bersangiz, saviyali hujumchi ekanligiga shubha qilmaysiz. Farid Sa'dat Finlandiyaning bir qancha klublarida to'p surishga ulgurdi. Jumladan Espoo, Grankula, Lahti, Musa va Islandiyaning Haukar klubi ham bor. Hozirga kelib Farid Finlandiyaning AK Oulu klubida to'p tepmoqda va jamoaning yetakchisi bo'lib harakat qilmoqda. Farid Afg'oniston terma jamoasi tarkibida bitta o'yinda maydonga tushgan, albatta hozircha. Umran Haydari Gollandiyaning mashhur Roda klubi tarbiyalanuvchisi Umran Haydari Afg'oniston futboli vunderkindi hisoblanadi. Faoliyatida Gollandiyaning Emen, Dordre klublaridagi ajoyib o'yinlardan keyin Polsha yetakchi klublar nazariga tushdi va yakunda Olimpiya Grudskga ko'chib o'tdi. Umran Haydari Polshada ham yo'qolib qolmadi va yakunda Polsha futbol giganti yetakchisi Lexia Gdansk klubi uni o'z safiga qo'shib oldi va Umran Haydari Lexiyada ham ajoyib samaradorlik ko'rsatmoqda. Hozirda Umran Afg'oniston terma jamoasida 2 o'yinda maydonga tushgan. Bulan Saidahmet Qozog'iston futboli vunderkindi. Qozog'istonlik Messi nomi bilan barchaga tanish bo'lgan Erk Bolan Saidahmet hozirda Olmaotaning Qayrat klubi a'zosi hisoblanadi. Ammo Saidahmet ayni damda ijara asosida Jetsu klubida harakat qilmoqda. Erk Bolan Saidahmet Montajnik klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Uni iste'dodini payqagan Taraz klubi darhol uni jamoaga olib keladi. Qozog'istonlik futbolchini to'g'ri Rossiyaga yetib boradi va uni Ufa transfer qiladi. Ufa klubida adaptatsiya jarayoni yaxshi kechmadi va Saidahmet ijara asosida Bolgariyaning Sofiya klubiga borib qo'shiladi. Saidahmet u yerda ham omadsizlikka uchraydi va Ufaga qaytadi. Olmaotaning Qayrat klubi Saidahmetni sotib olib, Ufadan Jetsuga ijaraga berib yubordi, ammo Erik Bulan tez orada o'ziga keladi va o'z saviyasiga qaytadi degan umiddamiz. Futbolchi bor yo'g'i 20 yoshda. Saidahmet Qozog'iston terma jamoasida 6 o'yinda maydonga tushib bitta gol ham urgan. Azizlar, sizlarga Markaziy Osiyoning eng iste'dodli futbolchilari haqida tayyorlagan rolikimiz yoqdi degan umiddaman. Agar bu ro'yxatdan sizning fikringizcha kimdir tushib qolgan bo'lsa, uni kommentariyada yozib qoldiring va biz u futbolchi haqida ham ma'lumot beramiz albatta. Agar sizga kanalimiz yoqqan bo'lsa, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying, bizni kanalda kuzatishni davom eting. Bir-biridan qiziq yangiliklar sizni oldinda kutmoqda. Xayr, salomat bo'ling.